Endi ichmadi, ichmaydi bu endi suv. To'xta. Mollarga suv berdingmi? Havo suv berdim. Nimaga suv ichyapti bu? Demak suv bermagansan. Suv tutdim man dedi. Siz ish etmang, haymi bacham? O'tiring, telefon o'ynang, dada ish etsin, haymi? O'ynayotganim yo'q dada, muzika eshityapman mana. Nima ekran o'chiq bo'lsa ham muzika aytyapti bu. O dada, Janatubi degan programma bor, ana shunda eshityapman muzikalar. Ochgan buni? Janatubi ilovasidan foydalanib, musiqani fon rejimida tinglang. U reklamasiz va butunlay bepul. U Google Play va App Store'da mavjud. Oldisingda ishlarim sara. Dilmurod Madmusayevni qo'y. Davay, mollarga suv ber. Men o'zim ishlataman buni. To'rtta satilda suv keltirib qo'ydim yoningga. Bu sani itni ham ichishingga yetadi, tushundingmi? Agar dadam yonida suv ichsang, men seni urib o'ldiraman, mo. Mollarga suv berding? Ha, to'rtta satilni ham to'ldirib oldiga qo'ydim. Ertagacha yetadi u suv ichishga. Satillarda suv yo'q-ku. Hozir to'ldirib qo'yamdim, umuman bo'lmadi. Bor yana suv olib kelsin. Men dada bilmayman, lekin ko'rdingiz, to'rt satil suv qo'yamdim oldiga, ichishdi hammasini. Mana. Unda kayfi ichyapti da. Men bilmayman, lekin dada hozir uni Yo, ber aka, Ha, ber aka. Men hech narsa Ha, ber aka.